Mani çubon kız deyatganlar bugun go'shtni narxini tushiring deyishyapti. Lekin shuni unutmanglar do'stlar. Men baribir go'shtni narxini tushirmayman. Mol boqtirmaylik onalarimizga, qizlarimizga. Ayol kishi nozik xilqat egasi. Kirdi mashinaga tiqib qo'yib 1 soat kir mashina yuvsin, ayolimiz va qizimiz kitob o'qisin. Shaping bilan shug'ullansin, trenorga qilsin, erini kelishiga yasansin. Ha bekorga bobolarimiz aytmagan, buvini deydi, dadangga bepardoz ko'rsatma deydi. Buvin dadang kelishiga doim yasanib tursin deydi. Nimaga aytsa, dadang birov bilan yurvoradi bo'lmasam deydi. Dadang bo'lmasam birov bilan uylanib oladi deydi. Ha bugun erim yog'on ko'radi meni, erim cho'ta uyga kelmay qo'ydi. Erimi ko'ynaydan sariq chaq chiqdi. Dishtonni parosatingni ishlab, sen eringni kelishiga yasanib kutib olyapsanmi? Zo'r muomala qilyapsanmi? Ketayotganda shuni kuzatib qo'yginki, yarim yo'ldan qaytib kelsin oldinga. Ayoqlari xaltira. Sog'inib ketdim deb. Ketayotganda yaxshi boring demasa, kelganda o'ldingizmi, qoldingizmi demasdan olib keling ani kartishkani desa. Ha, bor deydi, shartta hozir kelaman deydi. Keyin dam olib keladi endi. Nima bo'ladi keyin? Çünkü kızlarımızga, onu ayolimizga aytaylik, o qizing chaqir. Yasan tusanda eri uchun qilsin. Ko'chaga xunigiron bo'lib chiqsin. Ha bugun to'yga ketayotgan ayolni ko'rib turib, eri o'zi nohotki shu mani xotinim deydi. Hali bir oy, 5 oyda bir to'yga boradi-yu kelinlar. Bek qara xotin sanam bir tuzuy ekansan u deydi. Nimaga? Chunki kunda sasib yotgan xalat, yetti xalat Romalda yarım yechilgan, bitta qo'lda kabgil, bitta qo'lda lapatki kutib olgan. Endi bu bor haqiqat, bu dinda bor narsa-da bu. Ko'chada lolani ko'rgan bola uyga kelsa g'o'zapoy yoqadimi? Yoqmaydi g'o'zapoy. Menam katta bo'lsa nima bolajonlarga ehson qilaman. Bolajonlarga yaxshilik qilaman. Kasal bolalarni davolash uchun Hindistonlarga jo'nataman. Assalomu alaykum, rahmatullohi aka, bolajon dunyosi xayriya fondi ishtirokchilari, saxovatdisha opalarimiz, akalarimiz. Men O'zbekiston tumanidan, mana shu o'g'lim Izzatillo 2014 yilda tug'ilgan. Ota-onam bilan yashayman, turmush o'rtog'im yo'q. Mana shu bir nafar farzandim bor. Bolajon dunyosidan yordam olganman, yana yordam bilan murojaat qilyapman. O'g'lim 2014 yil tug'ilib, 2018 yildan beri aplastik anemiya tashxisi bilan davolanamiz. Bor budimizni sotdik, ota-onam bilan yashayman. Buni endi iliga ishlash uchun juda ham qimmat 24 millionga ukol aytishgan. Boricha harakat qildik, qaratdik. Sizlarning ko'maklaringizga muhtojmiz. Ilik ishlab ketishi uchun dorilarimiz ham qimmat, niyoral dorilar ichyapmiz. Hozirgi kunda ham banisadamiz. Mana shu o'g'limda iliklari ishlab yaxshi bo'lib ketishi uchun qo'ldan kelgancha yordam qilinglar. Saxovatpesha insonlar, sizlardan yordam kutib qolamiz.